Assalomu alaykum. Jamiyatimiz hayotida sodir bo'layotgan ijtimoiy siyosiy xabarlar tafsiloti bilan efirda yangiliklar informatsion dasturi studiyada Malika Abdullayeva. Mamlakatimizda barcha millat vakillari xil yashaydi shiori ostida Ellikqal'a tumanining barcha sektorlarida o'tkazilayotgan aholi bilan uchrashuvlar bugun 3-sektor hududida ham o'tkazildi. 3-sektor hududiga qarashli Cho'pon mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan uchrashuvda tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i 3-sektor rahbari Usmonjon Sitmuratov va mahalla raisi, shuningdek hokim yordamchilari, faollari hamda faxriy otaxon va onaxonlar, yoshlar ishtirok qildi. Uchrashuvda so'zga chiqqan ichki ishlar bo'lim boshlig'i 3-sektor rahbari Usmonjon Sitmuratov mamlakatimizda turli madaniyatga mansub aholi vakillari o'zaro ahil, inoq yashab kelayotgan davrda ayrim g'arazlik kimsalar konstitutsion islohotlarga norozilik bahonasida 2022 yil iyul oyining ilk kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida ommaviy tartibsizliklarni sodir etib, tinch hayotimizga rahna solmoqchi bo'lishganini aytib, bunday holatlar yana qayta takrorlanmasligi uchun turli yolg'on xabarlarga ishonmaslik, ijtimoiy tarmoqlarda tinchligimiz va osoyishtaligimizga rahna soluvchi turli xabarlarni tarqatmaslik lozimligini ta'kidlab o'tdi. Asa boshlaydigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi 160 dan ortiq millatga millatli davlat hisoblanadi. Masalan, bu O'zbekiston Respublikasining asosiy bizning davlatimizda asosiy quraydigan millat O'zbek millati, undan keyingi millat Qoraqalpoq millati, undan keyingi o'zi Qozoq, Turkman, Qırğız, Tajik, bilesizler, xalqlar var, orslar var, çeçenler var, devletimizde her türlü millet, Ukraynistler var, Nemisler var, gerek olsa bundan qap ketken, her türlü milletler var. Özbekistan Respublikasında, onda neye ketiyor şartımız, özbekistan bir Yeliqala rayondan var. Mesela dedesi Özbek, anası Qaraqalpoq, rondaylaram var. Mesela ülken kelinimiz Türkmenlerim var. Yani, kişkene kızımız Qırğızga çıkkallarım var. Mesela uzağa ketmeyi ben hiç kandaydım, bu özüm hayatımda alatım olsa benim Qırğız bacaman var, Türkmen bacaman var, Qaraqalpoq bacaman var. Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan ushbu uchrashuvda aholi va yoshlar tomonidan ham fikr-mulohazalar bildirildi. Millatni ikkinchi millatdan sen o'zbeksan, yo bo'lmasa sen qozoqsan, yo bir qoraqalpoqsan deb hech kim biri-birini bir kamsitishga haqqisi yo'q. Hammamiz teng huquqlimiz. Tinchlikni asrash, millatlararo totuvlikni ta'minlash bo'yicha yig'ilganlar ham o'zlarining fikr va mulohazalarini bildirib o'tgach, o'ylaymizki, ushbu o'tkazilgan uchrashuvda yig'ilganlar tinchlik bebaho ne'mat, uni asrab-avaylash va millatlararo bag'rikenglikni ta'minlash har birimizning eng oliy burchimizdan biri ekanligini yana bir bor o'z ongu shuuriga singdirishgan bo'lsa ajab emas. Bu yil yurtimizdagi ovul va mahallalar fuqarolar yig'inlari tashkiliy tuzilmasi va faoliyatida bir qator o'zgarishlar amalga oshirildi. Mahallalarda hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoli, fuqarolar yig'ini raisi lavozimlari joriy etilib, ovul va mahallalarda yangicha asosda ish olib borishmoqda. Albatta, bu yangilik va o'zgarishlar avvalo hududlar rivojiga xizmat qilishi, aholi turmush tarzi hayotida o'z aksini topishi lozim. Ellikqal'a tumanining barcha ovul va mahallalarida ham bugun tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirishga eng ustuvor vazifa sifatida qaralmoqda. Ellikqal'a tumani Qirqizobod ovul fuqarolar yig'inida bugun hokim yordamchisi Odiljon Seitov tomonidan ham aholi bandligini ta'minlash borasida ko'pgina ishlar amalga oshirilmoqda. Odiljon Seitovning bizga bergan intervyusida ta'kidlashicha, joriy yilning o'tgan 6 oyi davomida oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasida tadbirkorlarga hamda tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagini bildirgan fuqarolarga 2 milliard 300 million so'm kredit ajratilgan. Shuningdek, 222 ta ishlash istagini bildirgan fuqarolar ish bilan ta'minlangan. Joriy yil yanvar oyida ish boshlagan bo'lsak, birinchi ishimizni Qirqizobod ovul fuqarolarida xonadonlarni birma-bir xatlovda o'tirishdan boshladik. Asosan bu yerda 1601 xonadon xatlovda o'tirilib, 2526 oila 9087 nafar aholi istiqomat qiladi Qirqizobod ovul fuqarolar yig'inida. Ishsizlar soni 288 nafar ishsizlar soni bo'lib, shunda 222 nafari ishlash istagini bildirgan ishsiz fuqarolar bilan birinchi ishni boshladim. Oilaviy tadbirkorlik dastur doirasida imtiyozli kreditlar bo'yicha hozir kungacha 6 oy davomida 102 nafar ishsiz fuqarolarga 2 milliard 300 million so'm kreditlar ajratilib, yarim yil davomida 616 nafar ishsiz fuqarolarning bandligi ta'minlandi. Bunda 170 nafar
fuqaro doimiy ishga 223 nafar fuqaro o'z-o'zini band qilishga, jamoat ishlariga 15 nafar, 122 nafar fuqaro mavsumiy ishga, 91 nafar ishsiz yoshlarimiz 10 yilga tanlov asosida ijaraga uzoq muddatga yer tanlovda yutib olishdi. Ellikqal'a tumani Qirqizobod ovul fuqarolar yig'ini hokim yordamchisi tavsiyasiga asosan mahallada yashovchi Doniyorbek Surojbek xususiy korxonasi direktori Sardorbek Rozimovga temir darvoza, eshik va issiqxona qurish xizmatini yo'lga qo'yish uchun Xalq banki hududiy filiali tomonidan 33 million so'm imtiyozli kredit ajratilgan. Ushbu faoliyat yo'lga qo'yilishi hisobidan 7 nafar ishsiz fuqaro bandligi ta'minlangan. Bu yıl başında hakim yardımcısı teklifi bilen şu tedbirkarçılıkını başladık. Tiplisa halka bir yetkizip veriş maksadında şu işlemi başladık. İmtiyazlı kreditler acıratıp verdiler. Rahmet. Darvaza işçilerimize minen materyallarını alıp işini gün getirip yaptığımız. Kaç kredit aldınız? 33 milyon kredit aldık. Aha. Hemen eseye yetip materyallarını alıp işini yine gün getirip Tiplisana aparıp, çıralatıp, halkımıza sifatlet, onlatıp, bert tutmuyoruz. Şunda işe yine halkımıza vereceğimiz hizmet kılıp tutmuyoruz. Alohida ta'kidlash lozim ki, tegishli banklar tomonidan ajratilayotgan mikrokreditlar mahallada biror faoliyatni yo'lga qo'yish va shu bilan birga oila a'zolari yoki 4-5 nafar fuqaroning bandligini ta'minlash imkonini beryapti. Masalan, tadbirkorning o'z hisobi va hokim yordamchisi tavsiyasi bilan Suxropek Development oilaviy korxonasiga 57 million so'm mablag' ajratilishi orqali ushbu tadbirkorlik obyektida bugungi kunda non va non mahsulotlari shirish, musqaymoq ishlab chiqarish, xonaki tovuq, qo'y va qoramollar boqish yo'lga qo'yilgan bo'lib, yaqin payt ichida biogamus ko'paytirish va 4 sotix yer maydonida issiqxona tashkil etish va kelgusida ushbu issiqxonada baliq boqish ham yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan. Qirqizobod ovul fuqarolar yig'inida bugungi kunda aholi bandligini ta'minlash maqsadida olib borilayotgan ishlar natijasida 616 fuqaroning bandligi ta'minlandi deydi. Biz bilan suhbatni davom ettirib Odilbek Seytov. Tadbirkorlik subyektlari tashkil qilish bo'yicha 43'te yeniden teşkil kılındı. Tedbirkarlık subyekti. Bunlar 6'ta MCC, 7'te ailevi karhane ve hususi karhanelar. 30 nefer yeke tertipteki tedbirkarlar. Cemi 97 nefer yeniden iş yoğunu yaratılıp hazır günde mahallemiz driver kılıp dikkançılık, çarvaçılık ve hizmet görseç sahalarını bir yıla bağladık. Burada hizmet görseç sahası boyunca 4'te muskaymak işlep çıkarış günelerini tedbirkarlığa alıp verdik. Düştü sartıraşana teşkil kıldık. Daniyar Bey, Suraj Bey, Kusuy Karhanası imtiyazlı kreditler esası da iş hacmini kengeytiriş boyunca müracaat kıldı. İmtiyazlı kreditler acilatılıp hazır günde demir daroza, yeşik ve bundan taşkarı sıxana kuruş hizmetine hem yolga koyuldu. 46 ol fukarla yığını da hazır gün geçe yerlikte sıxana ahal tam arkasıya kurulgen bulup az kilgüsü de yine şu August sentyabr aylarda yani yıllıkta cam 100 ta sıxana tam arqalarga qurishni rejalashtirganmiz. Qirqizobod Zafarshoh oilaviy korxonasi bo'yicha aytadigan bo'lsak, bu yerda ham 8 yangidan ishchi o'rni yaratildi. Bu yerda sovun ishlab chiqarish, soda kukuni, shampun va 30 xil gel mahsulotlar ishlab chiqarishlar yo'lga qo'yildi. Suv filtri yo'lga qo'yildi bu yerda. Endi namunali xonadonlardan bo'lib, bu yerda quyonchilik bilan shug'ullanyapti. Yana kelgusida 10 sotik yerga issiqxona qurilib, issiqxona ichida ham uy sharoitida baliq boqishni ham mo'ljallashtirildi. Albatta, bugungi kunda yurtimizda olib borilayotgan islohotlar zamirida aholining hayotdan rozi qilishdek ezgu maqsad mujassam. Ellikqal'a tumani Qirqizobod ovul fuqarolar yig'inida yangi tikuvchilik sexi ish boshladi. Ushbu o'z faoliyatini boshlagan tikuvchilik sexining ochilish marosimida Ellikqal'a tumani hokimligi vakillari hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Mazkur sexda Respublika jamoat ishlari jamg'armasi tomonidan foizsiz uzoq muddatga bo'lib to'lash asosida ajratilgan mablag' evaziga zamonaviy tikuv mashinalari keltirilib, mahalladagi 30 nafarga yaqin ishsiz xotin-qizlar bandligi
ishchiligi ta'minlandi. Yangi ish boshlagan tikuvchilik sexi ochilish marosimida so'zga chiqqanlar, ovul va mahallalarda olib borilayotgan bunday ijobiy o'zgarishlarning albatta muhtaram prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan islohotlar samarasi ekanligi va ishsiz ayollar bandligini ta'minlash orqali ularning turmush tarzini yaxshilash yo'lida davlatimiz tomonidan ko'rsatilayotgan ustuvor e'tibor jamiyatda xotin-qizlar bilan bog'liq muammolarni bartaraf etishda muhim o'rin tutayotganligini ham ta'kidlab o'tishdi. Rahmat. Mana shunday. Yana qanchalik sizlarga talab kerak bo'lsa, biz mana yetkazib beramiz inshaalloh. Ma'lum qilinishicha, mazkur sexni ishga tushirish uchun jamoatchilik vazirligi tomonidan yordam ko'rsatilgan. Bu yerda 30 ga yaqin ish o'rinlari yaratilib, asosan ayollar va yoshlar bandligi ta'minlandi. Ular 10 turdan ortiq kiyim-kechaklar va trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqaradilar. Shuningdek, bu yerda go'zallik saloni va kelin liboslari uyi ham tashkil etildi va ushbu kelin liboslari uyidagi barcha liboslar o'zimizning mahalliy tadbirkorlar tomonidan tikilgan. Ma'lumot o'rinda shuni alohida ta'kidlab o'tish joizki, kelgusida ana shunday tikuvchilik sexi tumanning boshqa hududlarida ham tashkil etilishi va ayollar daftari hamda yoshlar daftaridagi opa-singillarimiz uchun doimiy daromad topish imkoniyati yaratish ko'zda tutilmoqda. Yurtimizda endi texnikumlarni muvaffaqiyatli tamomlagan bitiruvchilar oliy ta'lim muassasalariga suhbat asosida o'qishga qabul qilinishi mumkin. Bu haqda Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlangan texnikumlarni muvaffaqiyatli tamomlagan bitiruvchilarni oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga suhbat asosida o'qishga qabul qilish tartibi to'g'risidagi qaror nizomida keltirilgan. Mazkur nizomga ko'ra texnikumlarni muvaffaqiyatli tamomlagan bitiruvchilar o'z sohasiga mos bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga kirish imtihonlarsiz yakka tartibdagi suhbat orqali oliy ta'lim muassasalarining ikkinchi bosqichidan o'qishni davom ettirishi mumkin. Aynan bugun Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy Universiteti huzuridagi Ellikqal'a tumanida joylashgan Bo'ston axborot kommunikatsiya texnikumining ko'plab bitiruvchilari ham oliy ta'lim muassasalariga suhbat asosida qabul qilindi. 2020 yılda Bo'ston axborot kommunikatsiyalar texnikumiga o'qishga kirdim va 2022 yılda uni muvaffaqiyatli bitirib, yo'llanma asosida o'qishga topshirdim va muvaffaqiyatli o'qishga qabul qilindim. Shunday sharoitlarni yaratib bergan muhtaram prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bo'ston axborot kommunikatsiyalar texnikumiga 2020 yil o'qishga kirdim. Bu yil Bo'ston axborot kommunikatsiyalar texnikumini a'lo baholarga bitkazib, suhbat asosida Toshkent axborot texnologiyalar universiteti Nuks filialiga suhbatdan a'lo baholarga o'tib, ikkinchi kursga o'qishga qabul qilindim. Prezidentimizga mingdan ming rahmatlar aytamiz. Bizdek yoshlarga shunday shart-sharoitlar yaratib berganidan, men talaba bo'lganimdan juda ham xursandman. Ma'lumot o'rinda shuni aytib o'tish joizki, texnikumni muvaffaqiyatli tamomlaganlar toifasiga texnikumdagi butun o'qish davrida o'quv semestrlari yakuniga ko'ra o'zlashtirish baholari 5, ya'ni a'lo va 4, yaxshi. Biroq o'zlashtirish baholarining kamida 50% 5, ya'ni a'lo bo'lgan bitiruvchilargina kira olish huquqiga ega. Yuqorida qayd etilgan toifaga kirmaydigan hamda texnikumni bitirganiga 2 yildan oshganlar esa o'qishga kirish istagini bildirganlarida ularni oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga o'qishga qabul qilish umumiy belgilangan tartibda amalga oshirilishini unutmasliklari darkor. Samimiy va dildan suhbatlashishga va do'stlar diydorlashuviga hech nima yetmaydi. Chunki bolalikda birga o'sgan do'stlar bilan uchrashganimizda dunyo tashvishlarini bir chetga, bir zumga bo'lsa ham surib turamiz. Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 22 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining 40 yillik sobiq o'quvchilari ham bugun dunyo tashvishlarini bir chetga surib, sinfdosh do'stlar bilan uchrashdilar. Uchrashuvda sinfdoshlar avval o'qituvchilari, shuningdek sinfdoshlarini yod etib, ular xotirasi uchun bir daqiqalik sukut saqlab o'tishdi. Shundan keyin maktab ostonasiga qo'ygan ilk qadamlari haqida dars va tanaffus vaqtidagi sho'xliklar bilan birga o'sha vaqtdagi tartib-intizomlarni ham esga olib o'tishdi. Mana maktabda kechagina hammamiz ko'z ochib yumguncha degandek, kechagina hammamiz partada o'tirgan bola edik. O'ynab, kulib, quvalashib, chaqaqlashib yurib edik. Nakay umrning o'tishi
Bizlerim katta bopmuz, çal bopmuz. Adam ülkeye gelinden keyin ötken umurunu sağına deken sen. Balalık çağına kaytkın gele deken. Şularını isap kalıp müne kesin taşlar bilen. Oxutkan damlalar bilen uçuraşuğa keldik müne. Uchrashuvga taklif qilingan faxriy ustozlar, sinf rahbarlari ham sobiq o'quvchilarni bugun yana ko'rib turganliklaridan bag'oyatda xursand ekanliklarini ularning ko'zlaridan ham bilib olish qiyin emas albatta. Uchrashuv davomida ustozlar mehnatini qadrlagan o'quvchilar ustozlarga keltirishgan esdalik sovg'alarini topshirdilar. Dar haqiqat, mana shunday bolalikdagi xotiralar insonning o'zgacha quvonchiga sabab bo'ladi. Uchrashuvda so'zga chiqqanlar har bir o'quvchi hozirgi kunda jamiyatda o'z o'rniga ega ota-ona, nevaralarning sevimli buvisi va buvajonlari bo'lishganligini, o'zlarining bu darajaga yetishida esa albatta ustozlari bergan bilim va tarbiya muhim ahamiyat kasb etganligini ta'kidlab o'tishdi. Shuningdek, ushbu uchrashuvni tashkillashtirgan sinfdoshlarga ham o'z minnatdorchiliklarini bildirishdi. O'ylaymizki, 40 yil oldin 22-son umumiy o'rta ta'lim maktabida o'qib ta'lim tarbiya olgan o'quvchilar uchrashuvi bugun ularning xotirasida yana bir yorqin xotira bo'lib qolgan bo'lsa, ajab emas. Qoraqalpog'iston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vazirligi Ellikqal'a tumani Maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli yakka tartibdagi tadbirkor Kenjayeva Jamila Durdiyevna oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotidamiz. Ayni paytda biz ushbu nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bolajonlarimizga yaratilgan shart-sharoit va qulayliklar haqida siz bilan yaqindan kuzatamiz. Har qanday jamiyatning istiqboli kelajak taraqqiyotini unda kamol topayotgan yosh avlodning intellektual salohiyati bilan baholash mumkin. Ayni kunlarda maktabgacha ta'lim muassasalarida yozgi sog'lomlashtirish tadbirlari o'tkazilmoqda. Ana shunday yozgi sog'lomlashtirish mashg'ulotlarining biri Ellikqal'a tumani Tozabog' ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 48-son nodavlat oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotida ham yuqori saviyada o'tkazilmoqda. Bilamizki, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida avgust oyining 31 sanasigacha yozgi sog'lomlashtirish mashg'ulotlari o'tkaziladi. Ushbu nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham ayni kunlarda yozgi sog'lomlashtirish mashg'ulotlari qizg'in tarzda olib borilmoqda. Ushbu 48-son nodavlat oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotida jami 25 nafar tarbiyalanuvchilar bo'lib, hozirda ilk qadam davlat o'quv dasturi hamda maktabgacha ta'lim va tarbiyaning davlat standartlari asosida muntazam tarzda o'quv tarbiyaviy faoliyat olib borilmoqda. Nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotida, ya'ni oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotida 25 ta bolamiz tarbiyalanib kelmoqda. Biz bularga har kuni ertalabda kelgandan keyin ertalabki badan tarbiya mashqlarini o'tamiz. Ilk qadam dasturi bo'yicha va rus tili bo'yicha alifbo, matematika fanlarini o'tib, bolalarni qiziqlantirib, o'zlari qiziqqan sohasi bo'yicha tarbiyalab kelmoqdamiz. Shuningdek, mazkur maktabgacha ta'lim tashkilotida yozda maktabgacha yoshdagi bolalar bilan o'tkaziladigan barcha tadbirlarni yengillashtirishga, ularning qiziqarli va yorqin o'tishini ta'minlashga, charchoq yozda mashqlarga, turli ko'ngilochar tadbirlarni muntazam uyushtirishga, kichik sayrlarni tashkillashtirishga, ijodiy va amaliy ishlarni bajarishga va alohida belgilangan kun tartibiga qat'iy amal qilinmoqda. Qadimizning quvonchi har vaqtda har bir o'g'ilcha. Mama, papa, dobri yutro, mama, papa, dobri vechir. Elak boradi toqqa, quloqlarida xalqqa, xalqqasi tushib qoldi, o'tirdi yig'lamoqqa. Men bibi xoji edim, qizlarning toji edim. Qizlar raqs tushganda men nog'orachi edim. Har qanday bilimning asosi maktabgacha ta'lim muassasalarida qo'yiladi. Shunday ekan, yurtimizning ertangi kuni bo'lgan jajji bolajonlarni hozirdanoq vatanga munosib, barkamol avlod qilib tarbiyalash barchamizning eng oliy burchimizdir. Ushbu maktabgacha ta'lim maskanida bolalar uchun ham ta'lim mazmuni, ham mashg'ulot davomida qo'llanadigan turli metodlar bolaning aqliy va jismoniy rivojlanishida muhim ahamiyat kasb etadi. Ma'lumot o'rnida shuni aytib o'tsak, bu yerdagi bolajonlarning mustaqil va komil bo'lib voyaga yetishlari uchun ko'rib turganingizdek barcha imkoniyatlar yaratilgan.
O'zbekiston libosdan noming sening tillarasdan jahon ichida yagonasan xalqing ulug' mardonasan. Gerbimizda tog'lar bor, bog'lar bor, tog'lar bor. O'ng tomon paxtadir, chap tomon bug'doydir. Ayni damgacha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Bizning ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimizda ham kuzatib borishingiz mumkin. ETV telekanalida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.